Televizoring bor, polvon. 5 millionlik televizoring bor. Eng full ko'rsatadigan televizor. U televizorda YouTube'da maza qilib tomosha qilasan Sherali Berdiyev kanalini. Hayda, yakkalab taylab olasan, hayda. Yakkalab taylab olasan, bo'ldi. Bo'ldi, halol. Ot tashlanglar, ot tashlanglar. Bo'ldi, seni chopma. Mirzo polvon tayladi. Mirzoni otini ishlanglar, yigitlar, shu yerdan qaytaringlar. Yangi takani o'tkazdik. Yangi takani tez o'tkazamiz. Yangi takani o'tkaz traktor. Va o'rtaga taylada mana nariroqqa, juda loy joyga taylamanglar. Normal joyga tashlanglar. Quruqroq joyga tayla. Quruqroq joyga taylanglar. Hozirgi 5 millionlik televizorimizda, katta Samsung televizorimizda shohsabizdan Olim akaning sembasi bilan Nishon 21-sovxozdan Mirzo polvon taylayapti. Mirzo polvonning ikkinchi ochkasi qarsak bo'lsin. Молодец.